والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى جل الحمد سنة بسن. Mana shu joyda Alloh taolo o'zini baytida siz bilan bizni jamlashga nasib qildi va Allohning kalomini o'qishlikka o'rganishlikka Alloh taolo tavfiq berdi. Xuddi shunday bizni dunyoda jamlagandek Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurida Firdavs jannatida birga bo'lishimizni nasib qilsin. Amin. O'tgan safargi suhbatimizda sizlar bilan Nuh alayhisalomning qissasini gaplashgan bo'ldik. Nuh alayhisalom qissasida mana u kishini qalbiga qanchalik shafqatli, qanchalik sabrli, qanchalik rahmli ekanligini ko'rdik. Nuh alayhisalom o'zini qavmini iymonsizligidan Alloh taolo vahiy orqali nomus qilgandan keyingina da'vatni to'xtatdi. Ungacha ana shu 950 yil umr ko'rgan bo'lsa, unga ana shu qismini o'zini qavmini da'vat qilishlikka, umrini da'vatga sarf qilgan bo'ldi. Faqat Alloh taolo tomonidan shu kungacha iymon keltirgan ulardan boshqa hech kim qavmidan iymon keltirmaydi degan mazmunda oyat nozil bo'lgandan keyin o'zini qavmini duoibat qildi. Nuh alayhisalom qissasidan oladigan xulosalarimizdan biri shuki, Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasini albatta boy qilib qo'ymas ekan. Yoki albatta kambag'al qilib qo'ymas ekan. Ya'ni insonlarning tushunchasidagi yaxshi hayot bu albatta to'kin sochin farovon hayot, yomon hayot bu ana shu qo'lini qisqa bo'lishligi, rizqini kalta bo'lishligi emas ekan. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasiga avvalambor iymon degan ne'matni beradi. Chunki siz bilan biz, ya'ni insonlar o'rganib qolgan o'lchov shuki, Alloh qaysi bandani yaxshi ko'rgan bo'lsa, zuvalardan katta qilib uzib qo'yadi degan tushunchamiz bor. Agar insonning hayotini, insonning qadrini zuvalar bilan o'lchaydigan bo'lsak, Allohga umuman osiy bo'lgan, balki kofir bo'lgan, Allohga shirk keltirgan odamlarning dunyoviy hayoti mo'minlar bilan ba'zilarga ko'p bo'layotganligini, afzal bo'layotganligini ko'ryapmiz. Ya'ni insonning qadri u dunyo matosi bilan o'lchanmas ekan. Insonning hayoti, insonning qadri Alloh taolo tomonidan bo'lgan ibodati, taqvosi bilan, iymoni bilan o'lchanadi. Inshaalloh bu yerda o'tirganlarda hammasining narxi baland. Chunki Alloh taolo la ilaha illalloh degan kalimani berdi va mana shu kalima asosida yashashlikka izn berdi. Birodalar, qadriga yetaylik bu narsani. Chunki qavmlar o'tgan ekan, 950 yil payg'ambar ichida bo'lib turib, qo'shnisi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, otasi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, la ilaha illalloh degan kalimani hatto farzandiga bermagan ekan. Ya'ni bizdagi ne'matni qadrini Alloh taolo shunday bir baland qildi. Alloh taolo marhamat qiladi: "Va ista'azana robbukum la in shakartum la azidannakum." Agar men sizlarga bergan ne'matimni shukrni ado qilsanglar, men ne'matimni ziyoda qilib beraman. Davomida astagfirullah va la in kafartum inna azabi lashadid. Agar shu ne'matlarimni shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq bo'ladi, marhamat qilgan. Alloh taolo shokir bandalardan qilsin. Mana bugungi qissa inshaalloh mana Nuh alayhisalomdan keyin yashab o'tgan Hud alayhisalomning qissasi bo'ladi. Hud alayhisalom. Alloh taolo yer yuzini suv bilan g'arq qilgandan keyin kemada Nuh alayhisalom bilan qolganlarnigina yer yuzida davomiy yashatdi. Va aytdik, ana shu kemaga eng oz rivoyatlarda 10 ta odam Nuh alayhisalom iymon keltirdi, ko'pida 80 ta odam deyiladi. Qaysinisi to'g'ri bo'lgan holida ham Alloh taolo faqat kemaga chiqqanlardan Nuh alayhisalomning zurriyatini ko'payishligini iroda qildi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi: "Va ja'alna zurriyatahum humul baqin." Faja'alna zurriyatahu humul baqin. Biz uning ana shu Nuhning zurriyatini boqiylardan qildik. Shuning uchun insoniyatning ikkinchi otasi Nuh alayhisalom deb aytiladi. Nuh alayhisalomda mana 3 ta o'g'li bo'lgan dedik: Som, Ham va Yafish. Mana bu qancha qismlarga bo'lganda arablar va Banu Isroil Som zurriyatidan va hokazo. Mana ana shu Somni, Nuh alayhisalomning 3 ta farzandidan bittasi bo'lgan Somni zurriyatidan Hud alayhisalom mana dunyoga keldi. Hud alayhisalomning bir shajarasiga qaraydigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi: Hud ibn Abdullah, ibn Rabah, ibn al-Jarud, ibn al-Ad, ibn Aws, ibn Iram, ibn Som, ibn Nuh. Ya'ni Nuh alayhisalom Hud alayhisalomning 7-bobosi bo'lyapti. Ana bu insonlardan ana shu minglar 800-700 yil yashagani hisobga oladigan bo'lsak, o'rtada allaqancha vaqt o'tgan bo'ladi. Mana
Nuh alayhisolamning qavmi Od qavmi deb mana Qur'onda zikr qilindi. Od qavmi mana yuqorida shajarasiga qaraydigan bo'lsak, Jarud ibn Od ibn Aus ibn Irom. Hud alayhisolamning qavmi Od qavmi ham deyiladi va Irom ham deyiladi. Irom zatul imad deydi Alloh taolo. Od qavmi Ahqof degan joyda yashagan. Shuning uchun Qur'onda ana shunday bir sura kalimaning nomi Ahqof deb nomlanadi. Ahqof degan so'zning ma'nosi qumdan iborat tepalik, ya'ni qum tepalik degan ma'noda. Bu Od qavmi yashagan, maskan tutgan joy hozirgi kundagi Yamanda Ommon va Hadramot oralaridagi dengizga tutashgan joy, ya'ni Shihr deb nomlanadi. Astagfirullah va zikr aqa Ali iz anzara qawmahu bil ahqaf. Mana shu Qur'onda Od qavmining birodarini eslanglar, albatta o'zini qavmini ana shu Ahqofda ogohlantirgan edi. Od qavmi. Astagfirullah alam tara kayfa ta'ala robbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad deydi Alloh taolo. Ya'ni ulardek qavm qaytib yaralmadi deydi. Tarixda yashayotgan qavmlar ichida Od qavmiga o'xshaganini Alloh taolo qaytib yaratmadi deb aytadi. Ularning nimasi boshqalardan oshiqcha deydi. Nimasi bilan bu boshqalarga o'xshamadi. Od qavmi uy qurishlikda, sanoatda nihoyatda mohir bo'lishgan. Ularning o'zi yashaydigan joylari chodirlarida, dengizda bo'lib yashaganligi uchun chodirda yashashar edi, lekin quvvat ko'pligidan, pulni ko'pligidan, bekorchilikning ko'pligidan tog'larning ustiga qasrlar qurishar edi. Ya'ni o'zi sohilda bo'lib yashashligiga qaramasdan, bu insonda pul yangi ketganligi, haddidan oshganligiga ishora. Ya'ni ba'zi bordi-yu, biroq terisiga sig'may qo'yganligini ko'ramiz. Ya gapirayotgan gapidan yoki bosayotgan qadamidan haddidan oshayotganligi ko'rinadi. Bu ana shu haligi semizlikni qo'l ko'tarib deymiz-ku. Bu qavm ana shu semizlikni ko'tara olmay qolgan. Agar biz soddaroq aytadigan bo'lsak. Od qavmi sanoatda, ana shu ishlab chiqarishlikda, uy qurishligida taraqqiyotga erishgan qavmidir. Hattoki Od qavmini yetgan darajasini ba'zi bir rivoyatlarda bir muborak endi albatta bu ko'chalaridagi g'ishlari bittasi kumush, bittasi oltin bo'lgan degan rivoyatlar ham bor ekan. Allohu a'lam. Ya'ni hozirgi kundagi 2 metrda pastda bo'lgan odamlarning g'ishini taxminan raqamlarni bilamiz. Endi shu bir 50 metr yoki 60 metr bo'lgan odamning g'ishini tasavvur qilaylik, shuni oltindan bo'lishini va butun mahallani g'ishi kumush yoki oltindan bo'lgan faraz qilaylik. Alloh taolo jamiki ne'matlarni Od qavmiga in'om qiladi. Lekin Od qavmi shukr qilishganida Allohga osilik qiladi. Shahar ko'chalari nihoyatda keng bo'lgan. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad deyapti Alloh taolo. Ya'ni o'lkalarning ichida, xalqlarning ichida bunday qatib bo'lmagan edi. Od qavmi arablar edi. Od qavmi arab bo'lgan. Rasul alayhisolamning ham millati arab bo'lgan. Arab tilida gapirishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahih hadislarda Abu Zar G'iforiga aytadi: "Minhum arba min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyyuka ya Abu Zar." Payg'ambarlardan to'rttasi arab bo'lgan deydilar. Ya'ni biz bilamiz, payg'ambarlar arablardan faqat bitta payg'ambar chiqqan deb bilamiz, shundaymi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda sahih hadis. To'rtta payg'ambar arab bo'lgan deydi. Hud, Solih, Shuayb va sizni payg'ambaringiz Abu Zar dedi. Mana shu o'rinda ozgina bir aniqlik ketib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ismoil alayhissalom mana payg'ambarimizni otasi hisoblanadigan bo'lsa, bobolaridan hisoblanadigan bo'lsa, arab bo'lgan emas. Kan'oniy bo'lgan. Lekin qayerdan payg'ambarimiz arab bo'lib qoldi? Ismoil alayhissalomgacha yashagan arablarda arab ariba deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlarga aralashmagan toza arablar. Ismoil alayhissalomdan keyingi arablar arab musta'ariba deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlar bilan aralashgan arablar deyiladi. Mana Ismoil alayhissalomning otasi Ibrohim alayhissalom Hojar ona bilan go'zallik paytida Makkaga tashlab ketadi. U paytda mana Makkada hech narsa bo'lmaydi, tarixni yaxshi bilamiz. Ka'batullohni o'rniga tashlab ketadi va Zamzam suvini Alloh taolo Hojar onaga mukofot qilib beradi. Mana eslasak, Ibrohim alayhissalom Hojar onani ana shu o'zining bolasi bilan tashlab ketayotganda, subhanalloh, Ibrohim alayhissalomning hayoti boshdan oxirigacha ibrat. Bekorga Abul Anbiyo emas.
payg'ambarlikka darajasi belgilanganda Muhammad alayhisolamdan keyingi o'rinda egallagan kishi bu Ibrohim alayhisalom bo'ladi. Ibrohim alayhisalomni Alloh taolo har xil imtihon bilan sinadi. O'zini qurbon qildirganda, o'tkazayotganda hasbunalloh deb turaverdi. Oilani qurbon qaytanda shetilganda ko'rgan Ismoil alayhisalomni Makkaga borib tashlaganda labbayk deb javob berdi. 85 shetilganda ko'rgan bolasini. U 3 ta qizdan keyin bitta o'g'il yoki 4 ta o'g'ildan keyin bitta qiz emas. Ana shu o'g'lini so'y deganda ham labbayk deb javob berdi. Va Ibrohim allazi vaffa dedi Alloh taolo. Bu vafo qilgan Ibrohim edi deydi. Alloh qanaqa imtihon bergan bo'lsa Ibrohim alayhisalom labbayk deb javob qildi. Inna hada lahu al-bala'ul mubin deb imtihonini. Bizni boshimizga har bir imtihon kelsa, boshimizga bir balo kelib qoldi, qiyinchilik kelib qoldi deb turib, o'zimizni o'lchayimiz bilan katta musibat keldi deb o'ylaymiz. Lekin Ibrohim alayhisalomning o'g'lining so'ygan degan buyrug'ini Alloh taolo aytdi, bu ochiq balo edi deb Alloh aytgan baloligini. Lekin shu imtihonlardan o'tgan. Ana shu o'g'lini Makkaga tashlab ketganda onasi bilan mana Zamzam suvini Alloh taolo ularga mukofot qilib berdi. Eslaylik, Ibrohim alayhisalom o'g'lini xotini bilan tashlab ketayotganda hozir ona orqasidan otilib oldi. Ibrohim tashlab ketasizmi bu yerga dedi. Erini payg'ambarligini yaxshi bilardi. Indamay Ibrohim alayhisalom ketaverdi. Tashlab ketasizmi? 2 marta so'radi, 3-marta so'raganda, "Yo, Allohning buyrug'imi bu?" Hozir ona shunday so'raganda, Ibrohim Halilulloh ha, Allohning buyrug'i dedi. Shu o'rinda hozir ona erkaklarga ibrat beradigan so'zni aytadi. Unda biz qoldik deydi. İzan lam yuzayyan Allah. Allah bizni zoya qilib, endi sharqqa qaytib ketadi. Payg'ambarda bu ayolan shunga loyiq. Mukofot qilib Alloh nima qildi? Zamzam suvini berdi. Ana shu Zamzam suvini o'tirganda mana Ismoil alayhisolamning arablarga aralashgan tarixi arablarda asl vatani Yaman hisoblanadi. Yaman. Yamanda ana shu katta suv to'g'oni buzilib ketib, suv yo'q bo'lib qolganligi sababli bir qancha arab qabilalari Arab jazirasi bo'ylab suv qidirib yuradi. Hozir ana Ismoil alayhisalom bilan o'zining bola bilan ana shu Makkada Zamzamning suvini o'tirgan paytda Jurhum arab qabilalaridan Jurhum qabilasi kelib hozir onadan izn so'rab mana shu joyda Makka shahri barpo bo'ladi. Mana arab qabilalari Ismoil alayhisalomga qadar mana Od qavmi, Samud, Jurhum, Umar, Madian, Qahton qabilalari. Bular aralashmagan, arida bo'lgan arablar. Ya'ni arablardan ham payg'ambar bo'lgan ekan. Bu sahih hadisda keladi. Ismoil alayhisalom mana shu Jurhum qabilasidan uylandi, shularga aralashdi, arablarning eng fasoqatli so'zlaydigan kishiga aylandi. Alloh taolo so'zladi. Muhammad alayhisalomning ana shu kalamdagi so'zdagi fasohati Ismoil alayhisalomdan hisoblanadi. Demak, Hud alayhisalomning millati nima ekan? Arab bo'lgan ekan. Minhum arba'a min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyyuka ya Abubakar. Ulardan 4 ta arab bo'lgan payg'ambarlardan. Hud, Solih, Shuayb alayhisalom Musa alayhisalomga qaynota bo'lgan. Uni yerga gaplashamiz buni inshaalloh. To'g'ridan keyin insoniyat mana kemani to'xtagan joyi Turkiyaning shimol janubida Shom tomonda ko'paydi. Shu joydan Arab jazirasiga, Falastinga va boshqa joylarga yoyildi. Od qavmi jaziraning janubiga yetdi. Ana shu yerga borib yashashgan. Odamlarning hammasi Hud alayhisalomning zamonigacha tavhidda bo'lishgan. Mana Hud alayhisalomni Nuh alayhisalomga olib boradigan bo'lsa shajarasini. Ibn Abdullah, Ibn Rabah, Ibn Jarud, Ibn As, Ibn Iron, Ibn Som, Ibn Nuh. Ya'ni 7 ta 8 ta avlod almashyapti. O'rtacha 500 yildan berilandan 4000 yilga boradi. 4000 yil odamlar nimada bo'lgan? Tavhidda bo'lgan. Alloh taolo payg'ambarni qachon yuborgan? Zino qilganni yubormagan ekan. Aroq qilganni yubormagan ekan. Shirk qilganni yuboradi. Chunki bu gunohlar gunoh kabira shubhasiz, lekin Alloh xohlasa kechiradigan gunoh. Kechiradigan gunoh. Bir odamning benamoz bo'lishligi og'ir gunoh. Bir odamning harom tijorat qilayotganiga og'ir gunoh. Lekin shirk emas. Innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh shirkdan boshqa gunohni xohlagan bandasi uchun kechiradi deb marhamat qiladi Qur'onda.
Zamonlarda o'tishi bilan shayton degan la'in Allohdan ilmaslikka xatogan edi. Yana vasvasa qildi. Ana Nuh alayhisolamning qissasida o'tdik. Shayton qanaqa qilib insonlarning hayotiga shirk olib kirdi. Birdan gaplarga mana bunga ibodat qilinglar degani yo'q. Nima qildi? Ana shu aytilgan 5 ta kishi, solih kishi. Ismini esdan chiqarmaslik uchun dedi. Wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala su'an wala yaghutha wa yawqa wa nasra. Shu 5 ta odam solih odamlar edi. Kelayotgan shu odamlarni esdan chiqarmaslik uchun shu odamlar o'tirib nasihat qilgan joylarni shularga nomma qo'yamiz dedi. Juda chiroyli usul bilan kelib kelyapti. Vodni dedi toshi, yovuzni daraxti, yoki bo'lmasam yaqutni do'ngligi deb turib, ana shu 5 ta odamni nomi bilan 5 joyda nomladi. Shayton sekin-sekin usulini qo'llayapti. Birdaniga emas. Chunki bu Alloh taolo aytgan qonunga, tabiatiga zid ekan. Bir narsani birdaniga bir tomonga burib yuborish. Sekin-sekin bo'lar ekan. Hatto shayton buzishni sekin-sekin qilgan. Ana shu 5 kishilar kimligini bilgan qavm tiriyga ibodat qilishmadi ularga. Ana shu joylarda sayr o'tkazishdi, ularning gaplarini eslashdi. Endi ana shu 5 ta kishini tanigan qavm o'lib ketgandan keyin kelgan qavm ilmdan bexabar qoldi, keyin shayton kirib keldi. Bilasizlarmi? Ota-bobolarlar bu yerda nimaga sayr qilib, nimaga qo'y so'yib, nimaga to'planishardi. Ular mana shu toshga yoki daraxtga yoki do'nglikka sig'inardi dedi. Xulosalar birodarlar. Shayton buzishlikda sekin-sekin ketyapti. Hadisda inna hada dinamatin ta'awulki din. Bu din dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sahih hadis. Mustahkam og'ir din. Sekinlik bilan kirib kelinglar bunga deydi. Innal munbatta ma ardan qata va la bahran abqa. Zero oqda tinimsiz shoptirayotgan chavandoz tezroq yetyapti, na manziliga yetadi, na oqda qoladi. Musulmonchilik asta-sekin. Eskilarimiz oyat hadisdan xabari bo'lmagan bo'lsa, mana shu oyat hadisdan olingan xulosalarni tushungan ekan shekilli-da. Shuning uchun asta-sekin deb qo'yishgan ekan. Biz ham hozir ikkita narsani o'rganib vaqtida kattalarga gapini olmay qo'yganmiz, yoshlar. Nuh alayhisolamdan keyin butlarga ibodat qilgan mana shu qavm Od qavmi bo'ldi. Alloh taolo bu Od qavmiga ana shunchalik bir taraqqiyotdan tashqari ulkan jismlarni bergan edi. Bo'ylari uzun bo'lgan, badanlari oq bo'lgan, baquvvat bo'lgan. Biz Od qavmi haqida gapiryapmizda, biz Odam alayhisolamni eslashimiz kerak. Bo'yi qanaqa edi? Ma zalal xalqu yanqusu min zurriyati dedi Rasululloh. Ana shu Odam alayhisolam bo'yini 60 metr yaratdimi? Ana shu kundan boshlab dedi Rasululloh, insoniyat kichikayib boradi dedi. Bari 20 metr kichiganda ham 40 metrli odam bo'lyapti ular. Jismiga metrlar berib qo'yaylik. Bir odamning bilagida shunday ko'proq quvvat paydo bo'lib qolsa, o'zini tuta olmay qolyapti. Cho'ntagida tutursan bo'lib qolsa, o'zini bilmay qolyapti. Mana bu qonni havodan xabar olaylik. Bizdan necha metr bo'yida baland bo'lgan, bizdan dunyoda qancha ko'p bo'lgan, lekin Allohning bergan ne'matiga shukr qilmaganda oqibati nima bo'lganligini ko'rishimiz kerak. Boshqa qo'ysalar bo'ladi. Haliga soqotganlar bo'lsa, o'tirib qo'yadi. Sabab mata havo yetmay qolyapti. Subhanalloh, bu insonni tabiatini ko'ringki, bozorda, guzarda o'tiraveramiz. Ozgina sabr qilaylik, chunki Allohga yo'lda o'tiribmiz inshaalloh. Alloh taolo Qur'onda Od qavmini Hud alayhisalom ogohlantirganligini zikr qiladi. Astagfirullah va zikru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh va zadakum fil khalqi basta va zikru ala Alloh la'allakum tuflihun. Bu Hud alayhisalom o'zining qavmiga aytadi. Eslanglar, Alloh sizlarni Od qavmini Nuh qavmidan keyin, Nuhdan keyin yer yuziga hukmron qilgan edi. Va sizlarni jisminglarni katta qilgan edi, sizlarni baquvvat qilgan edi. Allohning ne'matlarini eslamaysizlarmi? Shoyat najot topsanglar, shoyat omon qolsanglar. Od qavmi ana shu davrdagi odamlar ustidan hukmron qavm bo'lgan. Ularning taraqqiyotini yetganligini Alloh taolo mana Hud alayhisolamning tili bilan tasvirlaydi.
Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun va tattakhiduna masaniya la'allakum takhludun. Har bitta do'mlikka, har bitta baland joyga bekarchilikdan bir oyat qoldirasizlarmi? Ya'ni qurarasizlarmi kerak bo'lmagan uylarni? Ya masoniyalarda orasizlar, xuddi o'lmaydigandaqa. Masoniya deganda bu ishlab chiqarish korxonasida ham shunga ham ta'sir qilingan ekan va fandan ham tarjima qilingan ekan, tarix qilingan ekan bunga. Abu Dardo roziyallohu anhu hibsga vali bo'lib kelganda mana shu nasihatni qiladi-da. Uyalisizlarmi deydi. Ilm ko'tarilib ketyapti, o'qimangizlar deydi. Bu sahobalar Abu Dardo shu nasihat qilyapti. Sizlardan burungilar sizlardan ko'proq to'plagan edi. Sizlardan ko'proq narsani orzu qilishgan edi. Sizlardan ko'proq qurgan edi. Lekin orzulari g'ururga aylandi, to'plaganlari ziyonga aylandi, qurgan uylari o'zlariga qabrga aylandi. Haqiqiy davlatda ulamolar 3 ga bo'lar ekan. 3 ta davlat bor ekan. Boylik. Rasuli boylik kerak bo'ladigan bo'lsa, hayotdagi boylik ekan, o'g'illardagi boylik ekan va qiyomatdagi boylik ekan. Mana bu qonunda o'tganiga qancha yil o'tganligini Alloh biladi. Lekin biz Alloh Qur'onda zikr qilganligi uchun yashayapmiz. Agar Alloh zikr qilmaganda bularning borligini bilmasa ham. U puli bilan, u quvvati borligi bilan bir ishlamayaptilar. Hayotdagi boylik ulamolar aytadi. Allohning toati bilan yashagan odam haqiqiy boy odam. Uni samarasi, o'layotgandagi boyligi la ilaha illalloh bilan o'lishligi. Va mana shu kalimaning samarasi qiyomatda noma'lum amalni o'ng qo'lda olishligi. Alloh shuni nasib qilgan bo'lsa. Va idza batashtum jabbarin. Biror qavm bilan bir urush olib borishsa yoki biror qavmga bir o'zini bir hukmini buzadigan bo'lsa, ularga rahm shafqat qilishmas edi. Chunki ularga bas keladigan qavm o'zi yo'q yer yuzida. Shunaqa zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan tarixda. Zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan. Ya'ni hozir emas ekan. Ular oxiratni bo'lganligini ko'raylik. Fattaqullaha wa ati'un wattaqullazi amaddakum bima ta'malun amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa 'uyun. Xudo alayhisalom qavmga yalanyapti. Ey qavm, sizlar Allohdan qo'rqib itoat qilinglar. Sizlarni ko'rib turgan narsalar bilan quvvatlantirgan Allohdan taqvo qilinglar. Nima bilan quvvatlantirganida? Ne'matlar bilan, farzandlar bilan, bog'roqlar bilan, buloqlar bilan. Shuncha narsa olib Allohga shukr qilmaysizlarmi deydi. Har bitta payg'ambar cho'pon bo'lgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keladi, payg'ambar bo'lmagan, magar cho'ponlik qilgan deydi. Hikmat shuki, qo'l boqqan odamda umuman ana shu jonivor bilan bog'liq bo'lgan odamda rahm shafqat degan sifat qaydalanar ekan. Qo'y boshqalarga o'tib ketmaysiz, og'izni qiynamayotib tashab ketmaysiz, rahm shafqati bor odam hayvon boqolaydi. Payg'ambarlarning cho'pon bo'lishining hikmati deb ulamolar. Ana shu maxluqotlarga keyinchalik rahm shafqat qilishlik kerak bu payg'ambarlar. Shuning uchun uyimizda bir ozgina bir jonivorni bo'lishligi, bolalarimizga rahm shafqat degan sifatni tarbiya qilishimizga ko'maklashadigan vosita hisoblanadi. Ne'mat, taraqqiyotda barcha sabablar ularga berilgan edi. Suv, bog'roq, farzandlar, mol-mulk, kuch-quvvat, jism, korxonalar. Ya'ni bir inson bolasi olishi mumkin bo'lgan, bir xalq ega bo'lishi mumkin bo'lgan hamma ne'mat bo'lgan ularda. Mana shuncha ne'matni shukrini ado qilishlikning o'rniga bu qavm Allohga hamd aytmadi. Bizga berilgan narsa shu bergan narsani in'om qilgan zotdan to'sib qo'ymaslik kerak. Shuni tushunishimiz kerak. Dadamiz bola toptab berdi, bola topni amal qilib, dadamizni to'q qilmay qo'ydik. Nima qiladi dadamiz? Topib qo'yadimi? Haq bo'ladimi topib qo'yganda, bizga berilgan ne'mat shu ne'matni bergan zotdan to'sib qo'ygan bo'lsa, bu bizning ziyonimizga berilgan ne'mat bo'ldi. Az bo'lib yetgan narsa ko'p bo'lib mashruh qilib qo'ygan narsadan afzal deyiladi. Ko'p bo'lib Allohdan to'sib qo'ygan davlatdan ko'ra ozroq bo'lgan yetib Allohni eslatgan afzal. Bir insonda hayotda bir kamchiligi bo'lishligi bu bandani kamchiligi emas, minusi emas, plusi. Sababi shu kamchiligiga kimdan so'raysiz? Kasallik bo'lsa Alloh o'zini kechqurun muhkamaganda. Yetishmovchilik bo'lganda Alloh o'zini,
endi kataran bo'lmasin. Kamchiligingiz ham bo'lmasa, Alloh deyishlikka hozir bo'lyapti nazaringizda. Alhamdulillah. Demak, ancha hayotdan shikoyat qilmasdan, minglamasdan yashashni o'rganib edi, birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odam keldi, "Ya Rasululloh, duo qiling, men ham odamlarga o'xshab yashay, men ham jichcha yo'q-yo'q boy bo'lib yashay" dedi. Rasululloh nima dedi? "Seni shu kambag'al bo'lib yashaganing yaxshi seni" dedi. Chunki boyib ketsa, ko'zlar olmasligi mumkin. Ya Rasululloh duo qiling, duo qildi. Nima bo'ldi? Rasulullohning duosi ijobat bo'ladi. Qo'y ko'payib ketdi. Nima bo'ldi? Shaharga sig'may ketdi. Baraka bu Rasululloh duosi. Nima bo'ldi? Zakatga Rasululloh odam jo'natganda zakatni ham bermay qo'ydi. Ko'tarolmay qoldi. Shu odamga kambag'al bo'lgan yaxshimidi yoki boyib ketgan yaxshi bo'ldimi? Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Hazrat Abu Bakr va Umarlar ham Rasululloh olmagan zakatni olmaymiz deb zakatini olgan ham olmagan. Savol: qani shu odam? Hozir. Qani shu qo'ylar? Va sabr qilib vojib bo'lib yashaganda odam ham qani? Ibrat olaylik. Ibrat olaylik. Demak, insonning qaysi hayoti holati yaxshi? Hamma zo'r bo'lgan yaxshimi yoki kamchiligi bo'lgan yaxshimi degan savol bo'lsa, javob shunaqa ekanki, Alloh ko'rsatgan bo'lsa, sizga kambag'alligingiz yaxshi. Yo'q, agar sizni qo'lingizda davlat bo'lishiga Alloh bersa, kambag'allik Allohdan to'sib qo'ysa, shunday bo'lishi yaxshi. Hadis qilishga keladi. Bandalarim bor deydi Alloh. Sog'likdan eslaydi, kasallikdan eslamay qo'yadi. Emasmi? Bandalarim bor. Boylikdan men eslaydi, kambag'allikdan eslamay. Va aksi. Biz bilamaymiz, ana shu to'rt odamni qatnashimiz. Lekin bitta narsani ana bilamizki, Allohga qo'yapmizmi shukurimizda. Besh namoz ibodatda turibmizmi? Haromdan kelayapmizmi? Degan eng shirin hayot ekan. Lekin shuncha ne'matga ular Allohga shukr aytishga o'rniga osiy bo'lishdi. Mana aytyapmiz-ku, otamiz bola saqich topib qo'yadi deyapmiz-ku. Astagfirullah. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً. Shu darajaga yetdiki, ularning peshonasiga biroz chiqa olmay qoldi. Ularga ro'parasida daf qilolmay qoldi. Dunyosi shunaqa ko'payib ketdiki, quturib ketishi aytdiki, kim bizdan quvvatli ko'proq dedi. Alloh taolaning bu nima bo'ldi bu? Alloh taolaga chaqiruvmi bu? Kim quvvati bizdan ko'ra ko'proq deydi. Hali ana qo'raman, mana qo'raman degan odamlar bor-ku. O'zing bitta bir qoplam suvni Alloh bermasa o'zing icha olmaysan. Uxlaganingdan keyin uyg'ona olmaysan Alloh bermasa. Sen shu bir zaif bandasan. Lekin da'vo qilasan. Avalam yaraw anna Alloh allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Alloh javob beryapti. Axir ularni yo'ldan bor qilgan Alloh ulardan quvvatliroqligini bilmaydi bular. Har bitta odamda u ilmdor bo'lsin, xoh u boy bo'lsin, xoh u polvon bo'lsin, amaldor bo'lsin, undan ko'ra balandroq bir zot borligi esdan chiqib qolsa, uni tug'yonga ketar ekan. Albatta nima bo'lish kerak ekan? Patolon bo'lish kerak ekan ustida. Ustida o'zidan ko'ra ulug'roq bir zotni ko'rish kerak inson. Pastda o'ylab sapda chalaverganda, u to'ydagilarda oyog'idan suzib ketib qoladi. Fir'avn qilgan o'zini qavmi hisoblanadi birodarlar. Chunki nima desa xo'p deyishgan, nima desa xo'p nima dedi? Ana robbukumul a'la. Men sizlarga oliy xudoylarman, ilohiylarman deb oldi. O'sha uchun bir akamiz boyroq yoki bir otamiz haddidan oshib tug'yonga ketayotgan bo'lsa, ana shu farzandlari, ukalari nima qilayotgan bo'ladi unga? G'o'zatay tashlayotgan bo'ladi tandiriga. Allohga kofir bo'lgandan keyin Alloh Hud alayhisalom yubordi va ne'mat ziyoda bo'lgan sari qavm kofir bo'laverdi. Alloh taolo Qur'onda mana marhamat qiladi. Astagfirullah. Va ila adin akhahum huda. Qala ya qawmi abudulloha ma lakum min ilahin ghayruh. Qavmiga o'zini birodari Hudni yubordik. U aytdi: "Ey qavm,
Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan boshqa iloh yo'q. Afala tattaqun. Qo'rqingizlarmi Allohdan? Va qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahati va inna lanazunnuka minal kazibin. Qavmning malolari, ya'ni qavmning to'g'lari, qavmning qo'shog'i zo'rlab katta malolari aytishki, biz seni ahmoqligingni ko'ryapmiz. Biz seni ahmoq deb o'ylaymiz va seni kazzoblardan deb gumon qilamiz. Nuh alayhisalom javob berdilarga: "Qala ya qawm laysa li safaha, walakinni rasulun min robbil alamin." Qavm, men ahmoq emasman. Men sizlarga Alloh yuborgan payg'ambarman. Ubayyi'ukum risolati robbi va ana lakum nasihun amin. Parvardigorim risolatni yetkazib qo'yibman xolos sizlarga. Va men sizlarga ishonchli nasihat qiluvchiman. Awajibtum an ja'akum zikrun min robbikum ala rajulin minkum yunzirakum. O'zingizlarning ichingizdan bir odamni sizlarni ogohlantirish uchun Alloh yuborganidan ajabalasizlarmi? Vazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh va zadakum fil halqi basta. Islamislarni Nuh qavmidan keyin sizlarni yeringizga hukmron qilmadimi va jisminglarni bir ulkan qilmadimi? Allohning ne'matlarini eslanglar, shoyat nazar solsanglar. Alloh ularga bergan ne'matlarini eslab, lekin qavm osiylikda davom etaverdi. وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا مُفْتَرُونَ يَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى الَّذِي فَطَرَنِي أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ey qavm, bu qilayotgan ishim uchun sizlardan mukofot so'rayotganim yo'q. Mening mukofotim meni yo'qdan bor qilgan Robbil alaminning zimmasida. Axir aqlingiz yuzmaysizlarmi? Ya'ni meni bu gapirgan gapimdan menga foyda bo'lsa, sizlardan haq so'ramasmidim? Mukofotni Allohdan kutyapman-ku, xolisman deyapti bu yerda. Davomiga quloq solamiz. Va ya qawmi istaghfiru robbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara va yazidkum quwwatan ila quwwatikum ala tatawallaw mujrimin. Sadaqallohul azim. Ey qavm, sizlar Allohga istig'for aytib, so'ngra unga tavba qilinglar-da, ustingizlarga yomg'irli bulut jo'natadi va quvvatingizga quvvat qo'shadi. Shu yerga e'tibor beraylik. Biz quvvatni ovqatdan istaymiz, biz quvvatni doridan istaymiz, biz quvvatni uyqudan istaymiz. Shunday emasmi? Biz uchun quvvatni boshqa manbasi yo'q. Yedish yurganda yurish xohlaymiz. Chunki ko'proq yaxshiroq ishlaysan. Ko'proq baquvvat bo'lasan. Alloh taolo unga aytdi quvvatning manbasi qadaligini. Taqvo qilinglar, quvvatingizga nima qiladi? Eskilarni ko'targan ketmonni ko'tarish olmaydi biz. Ular baquvvat bo'lgan ekan. Sabab bizga o'sha bir muhim bo'lmagan ekan. Allohdan qo'rqib yashagan ekan. Eslaydi ota-bobolarimiz. Allohga bergan kunga rozi bo'lgan ular. Birovga da'vat aytmagan aytgan shikoyat qilib. Ibodatni beshar qilgan, ana shu dinga qattiq siqilgan dardan ibodat qilgan, nima qo'yadi? Ro'zada bir yegan ish narsa yo'q, ketmonni Arabiya sudini berib turib og'zini ochib qo'yib ketavergan deydi. Aqling bovar qilmaydi. Bizning aqlimiz bovar qilmaydi. Alloh aytdi ular nimaga baquvvat bo'lganligini. Nima sabab bo'lyapti? Hozirgi yoshlar avvalgilarda emas. Hozirgilar zaif, avvalgilar o'zi insonni kishiga kelish haq ekan. Endi Allohdan uzoqlashdan ko'ra Allohdan quvvati. Ali roziyallohu anhu ana shu qasrni qalqonni itmasin davrni sug'urib qalqon qo'ygan bo'lsa hayron bo'lmaslik kerak ekan. Chunki ularda hayot taqvo bo'lganda. Mana shu o'rinda mana taqvodan aytyapmiz. Taqvoga ulamolar bir qancha bir ta'riflar berishganda shuna bittasini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Imom Faqih rahimahulloh aytadi, Allohdan qo'rqayotganligingizni, taqvo qilayotganligingizni 7 ta alomati bor. Diqqat qiling. Shu 7 ta alomat bo'lsa, bir inson Allohdan qo'rqayotganligi, unda taqvo borligining bir alomati ekan. Birinchisi, insonning tilida bilinadi taqvo. Tilini kizdan, g'iybatdan, oshchi so'zlardan tiyayotgan bo'lsa, tilini Allohning zikri bilan ovora qilayotgan bo'lsa,